Assalomu alaykum. Surxondaryolar uchun Telegramga заказ tashlab qo'yamiz. Размер lari 120 ga 210. Materiali крашеный MDFlik. Ichlarini ochganda, xo'p, o'rtada bitta oynali bo'ladi, tepada полка va вешалка lari bor. Bu eshigini ochadigan bo'lsak, полка li variant, oshim-oshlari vakuumlik va tagida ikkitadan tortmasi bor. Faqat narxi 1 400 000 so'm. Telegramga заказ tashlab qo'yamiz. Faqat bir dona tortmasi sarg'ayligi uchun. Sifati zo'r, boshqasi zo'r, hamma taraf materiallar MDFlik, narxi 1 400 000 so'm. Kimga kerak bo'lsa, kelib olib ketishinglar mumkin. Va undan tashqari unaqa ayb yo'q, hamma yo'q, toza ishlarimiz bor. Bularimiz 1 600 000 so'mdan qilib beramiz. Buni gold цвет i ham bor, мокрый si ham bor, mana bu tarafda мокрый si bor. Faqat bir dona shkafimiz shunday holatga kelib qolgan ekan. Shuning uchun 1 400 000 so'm qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar.